Краска si chiqmi? Usta 5 yil garantiya deb telefon ko'radi ekan. Usta, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rozman. 1 yil oldin bir натяжной потолок qisib berdingiz, 5 yil garantiya dedingiz. Ammo краска si o'chib qoldi-ku. Ha, usta, yaxshimisiz? Ey, men yig'ishtirdim натяжной ni. Boshqa birovga aytib amallab berarsizlar. Hozir ishlatib turib, xabarlashib beraman. Hop. Hop. O'chib tashladimi? Xuddi shu holat sizdan ham kuzatilishi mumkin. Shu holatga tushmaslik uchun Akim Group firmasini tavsiya etaman. Bizning firmamizda o'z mahsulotlarimizga 10 yilgacha kafolat beramiz. Agar biza uyingizga o'rnatib bergan натяжной потолок imiz 10 yil ichida shikast yetib, краска si o'chib yoki osiladigan bo'lsa, bemalol bizlarga bog'lanishingiz mumkin. Va bizning mutaxassislarimiz uyingizga boradidan sizdagi muammoni o'rganib chiqadi. Agar ayb biza tarafdan bo'ladigan bo'lsa, shu натяжной потолок ingizni полностью almashtirib beradilar. Va bu процесс jarayonida sizdan hech qanaqasidan pul olinmaydi, hamma xarajatlarni firmamiz yopib beradi. Akem Group, tarozi tashmanglar.